Barchaga salom. Sizdan esa bloger kanalini tomosha qilmoqdasiz. Viktoriya ko'lidagi Mikingo orolida uzoq yillar davomida odamlar yashamas edi. U yerda Kalele arvohi bor deyishar edi. Hozirgi kunda esa bor yo'g'i 2 kvadrat kilometr orolda 130 ga yaqin odam istiqomat qiladi. Orol hech qaysi qo'shni davlatlar, ya'ni Uganda hamda Keniyaga ham qarashli emas. Bundan tashqari u yerda Afrikaga xos bo'lmagan demokratiya hukm suradi. Miganga aholisi bir haftada qo'shni keniyaliklardan bir oyda topadigan pulidan ham ko'proq pul ishlab topishadi. Orol aholisi qanday yashashadi? Ishlab topilgan pullarni nimalarga sarflashadi? Yaxshiroq o'rnashib oling. Qani boshladik. Baliq borasidagi kelishmovchiliklar. Viktoriya ko'li uzoq yillar davomida Uganda va Keniya davlatlari uchun bitmas tuganmas baliq zaxirasi hisoblangan. Lekin vaqt o'tgani sayin chuchuk suvlarda yashovchi baliqlar soni kamayib ketdi. 60-yillarga kelib baliqlar soni sun'iy ravishda ko'paytirishga qaror qilishdi va ko'lga Nil okulini olib kelishdi. Ulkan Nil okuli oz fursat ichida daryodagi barcha mayda baliqlarni yeb tugatdi. Mahalliy yashovchilar Nil okulini ovlab sota boshladi. Lekin Uganda ham, Keniya ham rasman ov qilisha olmas edi. Negaki orolni o'ziniki qilib olishni ikkala davlat ham istar. Bu borada nizolar ham chiqib turar edi. Ikki davlat orasida nizolar chiqayotgan paytda 1991 yilda orolga 2 nafar keniyalik baliqchi suzib keldi. Ular George Kibibi hamda Dolmas Tembollari edi. Ularni Imgingo'ydagi yovuz arvoh Kalele ham to'xtata olmadi. Baliqchilar boyib ketish ilinjida orolga shaman olib kelib arvohni haydaydilar. Shaman atiga 300 kg nil okuni baliq evaziga arvohni haydab berishga rozi bo'ladi. Orolga yo'l ochilgan edi. Avvaliga orolda ularning ikkalalari ham yashar edi. Keyinroq ularga yana 60 kishi kelib qo'shildi. Orol aholisi juda tez jadallik bilan ortib borardi. 2009 yilda orol aholisi 130 taga yetib ulgurgan edi. U yerga Tanzaniya, Uganda hamda Keniyadan odamlar kelishar edi. Orol rasman hech bir davlatga tegishli emasdi. Shuning uchun Kibibi va Dembollar orolni mustaqil davlat deb e'lon qilishdi. Ularni bu voqeadan keyin ham tinch qo'yishmadi. Ikki davlat vakillari ularning oldiga muzokaralar o'tkazish uchun kelishar edi. Ular orol aholisini qaroqchilikdan himoya qilishga va'da berishar. Evaziga soliq to'lashlari kerakligini aytishar edi. Baliqchilar rozilik bildirishmaydi. Bu esa Uganda va Keniya o'rtasida nizolar keltirib chiqardi. Sohil politsiyalari ovchilar to'rlarini kesib tashlashar edi. Otishmalar ham sodir bo'ldi. Natijada orol aholisini bir nechtasi halok bo'ldi. Orolda yashovchi ugandalik va keniyaliklar o'rtasida ham otishmalar sodir bo'lib turardi. Bu otishmalar natijasida 6 kishi halok bo'lgan. Va nihoyat 2009 yilda maxsus komissiya tuzishdi va orolni rasman kimga tegishli ekanligini aniqlamoqchi bo'lishdi. Lekin bu komissiya ham hech narsani hal qila olmadi. Natijada orolni ikkala davlat ham boshqara boshladi. Bu esa Mingiko aholisiga umuman yoqmasdi. Baliqchilardan foydani 25% ni soliq sifatida to'lashlarini talab qilishardi. Bundan tashqari foydaning 10% ni Mingiko hukumati uchun to'lashardi. Lekin Nil okuni juda qimmat baholanar edi. Baliqchilar haftasiga 300-400 dollar ishlashardi. Baliqchilar soliqlardan oshib qolgan pullarni oroldagi ko'ngilochar joylarda sarflashardi. Tor joydagi ommaviy ko'ngilxushliklar. Orolda juda ko'p ko'ngilochar maskanlar bor edi. Odamlar kelmagunlarigacha orol o'simliklar bilan qoplangandi. Hozirgi kunda esa bor yo'g'i 2 dona daraxt qolgan xolos. Mahalliy aholi vakillari xaroba uylarda yashashadi. Orolda hashamatli uylar yo'q. Kasalxona ham yo'q. Orol aholisi davolanish uchun Keniya yoki Ugandaga borishadi. Oroldagi uylarning barchasi temir panellardan qurilgan. Uylarda dush, hojatxonalar yo'q. Ular ko'l yaqinida hojatlarini chiqarishadilar, cho'milishadilar. Internet elektr toki ham yo'q. Mahalliy aholining bu narsalarga ehtiyoji ham yo'q. Baliqchilar kuni bo'yi ovda bo'lishadi. Ularning ayollari esa baliqlarni tozalash bilan mashhur bo'lishadi. Ular tozalagan baliqlarni bir qismini sotish uchun yuborishadi. Bir qismini esa o'zlari uchun olib qo'yishadi. Yarim futbol maydoniga teng bu orolda turli xil ko'ngilochar joylar ham mavjud. 5ta bar, bir nechta mehmonxona, dorixona hamda ayollar va erkaklar go'zallik saloni ham mavjud. Bundan tashqari 4ta tungi klub ham bor. U yerda mahalliy aholi vakillari xizmat ko'rsatishadi. Barlarda alkogol mahsulotlari va narkotiklar bilan savdo qilishadi. Faqat mahalliy aholi uchun albatta. Migingoga sayyohlarni ham ekskursiyaga olib kelishadi. Sayyohlar uchun qurilgan mehmonxonalar ham temir panellardan qurilgan.
Oroldagi yagona hashamdor bino ugandaliklar qurgan militsiya punkti hamda cherkov hisoblanadi. Ugandalik militsiyalar aholi va sayyohlar xavfsizligini ta'minlab turishadi. Lekin politsiyachilar orolda bir sutkadan ko'p turishmaydi. Chunki orolni boshqarib turuvchi Tibibi va Tembo shunday qaroriga kelgan. Qonuniy jazo. Oroldagi qonunlarni Tembo va Kibibi yolg'iz hal qilishmaydi. Ular yana oroldagi 5 ta senatorlar bilan maslahatlashib, keyin muhim qarorlar qabul qilishadi. Bu 5 nafar senatorlarni oroldagilarning o'zlari saylashadi. 7 nafar kishi Migingo qoidalarini ovoz berish yo'li bilan qabul qiladilar. Eng zich joylashgan orol qoidalari juda ham qattiq va shu bilan birga adolatli hamdir. Senatorlarning o'zi qonunbuzarlarni sud qiladi, jazoni ham. Eng qattiq jazo o'g'rilarga nisbatan bo'ladi. Mayda o'g'irlik qilganlarni ham qamchi bilan savalashadi. Kattaroq jinoyat qilganlarni oroldan bir umrga haydashadi. Bunday qoidalar ko'pchilikni tahlikaga soladi, xususan ko'p pul topadigan baliqchilarni. Shuning uchun ham orolda jinoyatlar sodir bo'lmaydi. Faqat mast insonlarni janjalidan tashqari albatta. Orolga yangi odamlar kelib qo'shilsa, olmaydi. Senatorlar yangi yuqurishni ham taqiqlab qo'yishgan. Aholi ko'payib ketishdan saqlanish. Orolga begonalar kelib qo'shilishmaydi. Lekin bolalar hamon tug'ilishmoqda. Migingodan 200 metrlik masofada Osingo oroli bor. Migingodagilar bu orolga ko'chib o'tish haqida o'ylamaydilar. Negaki, Migingodan quvilgan yovuz arvoh o'sha orolga o'tib olgan. Bu arvoq Osingo orolidagi yagona arvoq emas. Ungacha yana Tuk deb ataladigan boshqa arvoq ham bo'lgandi. Bitta orolda ikkita arvoqning bo'lishi odamni qo'rquvga soladi. Bu arvoqlarni hech bir shaman haydashni istamaydi. Hatto 1 tonna qimmatbaho o'kun evaziga ham Osingoni tashlandi ham deb bo'lmaydi. U yerda turli xil davlatlardan kelgan olimlar yashashadi. Ular Viktoriya ko'li tabiatini kuzatib boradilar. Kelili va Tuk arvoqlari ularga teginmaydi. Negaki barcha olimlar oq tanli. Afrikaliklarning aytishicha, arvoqlar oq tanlilarga tegishmaydi. Bugunga shu do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.